Nimaga narxni oshish kerak emas? Erim yo'q, kelishtirib bering, qiynalib qoldim deyapti-da. Tashqariga chiqib BYDga o'tirib ketyapti. Nimaga narxni oshish kerak emas? Yangi mashina chiqsa, yugurib borib olasizlar-yu. 30 mingmi, 40 ming dollarmi? Ustiga kelganda 10 ming dollar qimmatga qiladi. Vaholanki, o'sha ishni san qila olmaysan. Usta uni 2-3 oylab qiladi shu 10 ming dollar uchun. Nimaga narxni oshish kerak emas? Nima? Hamma ustalar bu yerda to'g'ri kelmagandan Rossiyaga borib ishlash kerakmi? O'zini yurtida ishlamay? 3 etaj, 4 etaj uy quryapsizlar-yu. Lekin sizlarda pul yo'q. Biza narxni oshirishimiz kerak emas. Biza Matizda, sizlar o'z чётко mashinada, Li 7larda yurishinglar kerak. Ha? Sizlar qimmat bo'lib ketibsizlar. Qimmat bo'ladi-da, mehnat bu. O'sha ishni san qila olmaganing uchun pul to'laysan. Ya, bunaqasi ketmaydi. Xudo xohlasa, man yashirkanman, hayot bo'lar ekanman. Inshaalloh sababini qilaman. Ustalar